Do'stlar, barchalar bilan navbatdagi videoda, yangi videoda ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Oldimda ko'rib turganlardek do'stlar 200 ming so'mlik dazmol. Va bu o'sha aytib o'tilgandek mana bunaqangi turbalarni kesadigan qaychi hisoblanadi. Bugun xudo xohlasa, jigarlar sizlar bilan foydali, manfaatli, yerga naf tegadigan va shuni orqasidan bola chaqa boqadigan yangi biznesni ko'rsataman do'stlar. Bemalol yaxshilab joylashib olinglar. Hammalarga assalomu alaykum deb do'stlar. Bugun sizlar bilan Namangan viloyatida didor ko'rishtiribmiz. Ushbu ko'rsatadigan biznesimiz orqali hozirgi kunda do'stlar real pul topishyapti. Eng zo'ri nima aytaymi? Bu biznes sinovdan o'tgan, tajribadan o'tgan do'stlar. Hamma uje sinab shuning orqasidan uje pul topayotgan biznesda boshlasanglar bo'laveradigan biznes do'stlar. Haligi boshlasam yurib ketarmikin? Pul toparmikinman? Shuncha pul tikyapman deyishingiz mumkin do'stlar. Va bu biznesni boshlash uchun sizlarga u darajada katta pul kerak emas. To'g'ri, kimlar uchundir hozir aytadigan summamiz kattadir, lekin hozir kunda topsa bo'ladigan. Chunki do'stlar, arzimagan bitta telefonni yoki do'stlar bitta buzoqcha deydimi, xuddi shunaqa novosti puliga bemalol bu biznesni yuritsanglar bo'ladi. Asosiysi O'zbekistonda ota-onangizni bag'rida, oilangiz bag'rida cho'tki qilib ushbu biznesni yuritsanglar bo'laveradi. Nima demadiz, g'ayrat aka? Ha, xudo xolasa mana videodan oldi ko'rsatamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Obunachilar bilan bitta ko'rishib olsak boshlaymiz aka. Assalomu alaykum, Mahmudjonov kanalini obunachilari. Hammalaringizga mana yangi biznes obzorini qilamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Do'stlar, gapingiz yo'qmi, gapingiz bor. Yo'q, mana uchun. Hurmatli vatandoshlar, bitta narsa bor-da, bitta narsa bor. Uyda o'tirib olib negativ yozgan bilan do'stlar, harakat qilib, Allohdan so'rab, sababini qilib turib biznes qilganlar bor. Çünkü dostlar, endi qo'pol qilib aytganda ham O'zbekistonda turib ham dostlar bemalol pul topsa bo'ladi. Nafaqat bu orqali, balki dostlar, mayli biznes qilmang dostlar, umuman aytganda harakat qilsanglar bemalol O'zbekistonda ham sharoit qilsa bo'ladi dostlar. Hech kim sizlarga prostatak 10 ming dollar, 5 ming dollar ma deb berib qo'ymaydi. Sekin-sekin bosqichma-bosqich, bugun 500 ming toparsiz, ertaga 1 million toparsiz, keyin 5 ming dollar, 300 dollar, 400 dollar. To'g'risini aytsam, men ham dostlar 5 yil Rossiyada yurganman. 5 yil Rossiyada yurgan umrimga O'zbekistonga kelib mana shunday pul topsa bo'lishiga qaratir. O'sha paytda O'zbekistonda yurib harakat qilsam ham bo'lar ekan deb hozir do'stlar afsus qilaman. Lekin to'g'ri Rossiyaga borib ham Xudoga ming marta shukr zo'r pul topganmiz. Kerak bo'lsa hozir akalarimiz o'sha kerak bo'lsa 20 ming, 30 ming ham Rossiyada topadi. Lekin do'stlar Rossiyada pul topgan, Koreyada pul topgan, Germaniya, Amerikada pul topgan bilan o'zingizni kimningiz qoningiz to'kilgan joyda maza qilib pul topganga yetmaydi do'stlar. Nima demadinglar? To'g'rimi g'ayrat aka? To'g'ri. Xudo xolasa do'stlar, boshda shunaqa gaplarni gapirishim kerak, chunki ko'rgan odamga bu ko'rgan narsalar erish bo'lmasin, bo'lib turgan narsa do'stlar. Bular bizdan sizlarga tayyor motivatsiya yurib turgan narsa. Xudo xolasa bu biznesdan O'zbekistonda yildan yilga jigarlar juda ham ko'payib ketyapti. Oldin ko'p reklama qilardik bu narsani, juda ko'p reklama qilardik. Bugun shu biznesni uje odamlar bilyapti, ko'ryapti bir-biridan, "Ey, ana pul topyapti O'zbekistonda. Unda nima kamim bor, men ham topsam bo'ladi" deb do'stidan akasidan ukasidan ko'rib o'zlari boshlashyapti do'stlar. Demoqchi bo'lganim, bemalol do'stlar boshlaydigan biznes achimaydi, sasimaydi, siroyga o'tib ketmaydi, aynib qolmaydi, yonib ketmaydi, quyoshda qorayib ketmaydi, sovuqda muzlab qolmaydi. Bunaqa biznesimiz bu do'stlar. Haqiqiy o'zimizga o'xshagan jaydari dehqoncha qiladigan biznes. Bo'lmasa biz videoni boshladik-a g'ayrat aka. Boshladik. Xudo xolasa aka chiroyli qilib bu videomiz foydali bo'ladi. Obunachilarimiz sizga murojaat qilsa, g'ayrat aka Mahmudjonni obunachisiman desa narxlarini cho'tki qilib berasiz. Xudo xolasa. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Hozir hech hamma qishdan chiqqan, iligizni mahal cho'ntak qurgan payt. Ha, xudo xolasa sizning kanalingizdan chiqsin, aksiya narxda qilib beramiz. Qand ushi biradi 5 dollar. Aksiya narxda chiroyli qilib hech qayerda yo'q narxda qilib beramiz. Biz do'stlar boshladik. Dazmol, qaychi. Endi nima deymiz endi? Soqqani qilyapti. O'zi aslida bu yerda hozir bitta akaxon o'tiruvdi. U mendan ham yosh akaxon, shu aka ham o'tirgan joyda mana aqlib o'tirib nima qilib demoqchi bo'lgan, sog'di sog'di men harakat qilsanglar bo'ladi, xudo xolasa. Sizlardan har doimgidek do'stlar, birinchi o'rinda mayli, olmasanglar ham do'stlar, bitta niyat qilinglar, kommentariyaga inshaalloh O'zbekistonda yurib, men ham shunaqangi mashinalarni olay, uylarni qurib, biznesni qilay deb bitta duo qilib, bitta manaqa akalar like bosib qo'ydi. Videolarimni doim aytamanda aka. Lobo joyga borsam videolarni aytaman. Ko'p akalarimiz ko'raman, bilaman, akalarimiz ham o'tirib olib Instagramda, TikTokda, boshqada qanday yarim yolong'och qizlarga layklarni bosadi. Undan ko'ra bizga o'xshagan jaydari bolalarga, xalqqa naf tegadigan bolalarga do'stlar bosinglar laykni. Oilaviy ko'rib o'tirsanglar ham bo'ladigan bu video do'stlar. Kattik bo'lmasa g'ayrat aka.
Veriyorum hakem. Ho dostlarım. Bu oşa aytib o'tirgandek sizlarga biznes, tayyor biznes, yurib turgan biznes jigarlar. Buni ko'pchilik biladi nimaligini do'stlar va bu narsani ham biladi. Bu do'stlar penablok. Aka penablok. Ushbu g'ish, aka. Endi g'ayratiga o'zingiz bilasiz, bu internet kimdir yangi ko'ryapti bizni, kimdir azaldan ko'rib kelgan. Yangi ko'rayotganlar uchun o'zi penablok nimaligini tushuntirib bering aka. Penablok ishi mana asosiy seriyalari gips, sement, penasi bo'ladi. Mana yangi ko'rayotganlar ham keyin o'zi Xudo xolasa biznesni boshlab olsa keyin davomida ko'rishadi. Rasa negativlar ham bo'lyapti, lekin Xudo xolasa mana O'zbekistonda, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonda ham mashin biznes rivojlanib ketdi. Gap yo'q. Uylarimiz shundan qurilyapti Xudo xolasa. Gap so'z yo'q. Siz o'zingiz ham bundan quygansiz? Ha, quyganmiz. O'zimiz ham quyganmiz. Hozirgi kunda aka, biz Namangandamiz u Namanganda bir dona pina blokni, ushbu g'ishni narx qancha bo'lyapti? 10 ming so'm sotilyapti, sotilishi. Aha. Bizda hozir mana shu yerda Namanganda 10 ming so'm. 10 ming so'm sotilyapti. 10 ming so'm sotilyapti. Pishirish adashmasam hozir 1000 so'm atrofida. Ha, 1000 so'm atrofida. 1000 so'm atrofida. Demak, demoqchi bo'lganim, bu do'stlar 10 ming bir donasi, pishirish 1000 so'm. Bitta pina blok emas, standart razmerdagi pina blok nechta g'ishga to'g'ri keladi? 18 ta 19 ta g'ishga to'g'ri kelaveradi. 18 ta deylik, borana do'stlar. Mayli, 15 ta ham deylik. Endi 15 mingga pishirish olib turib, do'stlar, u boshqa, bu mana 10 ming so'mga bir dona ganalar boshqa. Bundan do'stlar, vaqtdan ham yutasizlar, devorlar tez ko'tariladi, hamda bu narsa qishda issiq, yozda sovuq, ko'pchilik bilyapti mana. G'ayrat aka, mana men ko'pchilik aytishi mumkinda, pina blok unaqa, bunaqa dedi. Pishirish zo'r, u g'ishda o'zi zo'r edi. Bitta savolda obunachilar o'zlar vijdon ayirdi. Hozirgi kunda liboy o'sha Qashqadaryomi, Surxondaryomi, Andijon, Namangan, Farg'ona, daje poytaxtimiz Toshkentda ham uje domlar pina blok ko'tib ketyapti. Ha, o'tib bo'ldi, xudo xolasa. Uje pina blokdan qurilyapti do'stlar. To'g'ri tan olish kerak, korobkasini sementdan qilishyapti do'stlar. Mana netlarini, lekin asosiy qismini, urashlarini, o'rtasidagi ograjdeniya deydi, mana qilib o'rtada peregorodkalarini polni do'stlar pina blokdan qilib beryapti. Mana ko'rib turganlaringizdek. Talab oshmoqda, yildan yilga, kundan kunga ushbu narsaga talab oshmoqda. Nima demaysiz, G'ayrat aka? Ha, bu yildan yilga boryapti. G'ayrat aka, qaysi apparatlarni ko'rsatamiz endi aka? Hozir bir boshdan ko'rsatib ketaveramiz, ya'ni tashqarida ham bor apparatlarimiz. Obichniy qoliplarimiz bor, mana obichniy qoliplarimiz hozir tashqarida ham ko'rsatamiz, yana ham yorug'roq bo'ladi. Xo'p, mana do'stlar. Bu peregorodkamiz mana ichiga listini olib qo'yganmiz, faqat hali ko'tarishda yengilroq bo'lsin deb listlarni olib qo'yilgan. Bu tomondan yaxshi ham bo'ldi aka bu. Sababi hozir odamlar ko'radi-da buni. O'rtasida nimasi yo'q, hali listi yo'q, bitta ko'rsin deganlarga mana do'stlar. Ichlarini ham ko'rinishlari, tekstliklari hammasi Xudo xohlasa zo'r jigarlar. Bosaverasizlar. Mana tak. Mana Lego. Bu sinimi endi aka? Bu ham mana shu Lego qolplarimiz ham zakasiga yasalgan. Bu hali o'rtasida teshigi bor g'ishda mana. Bundan ham masalan. Buni hozir ko'rsatganmiz. Mana shu g'ishda. Xuddi mana shu g'ish mana do'stlar, bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga. Xuddi shu g'ishimiz, qaranglar, Lego g'ish deyiladi. O'rtasiga jigarlar aytib o'tilgandek, mana bunaqangi turbalarni qo'yib qo'ygan. Gap yo'q, razmeri necha endi aka buni? Bu ashy razmer bir xil, 20 ga 30 60 bo'ladi. 20 ga 30 60, faqat o'rtasida teshigi bor. O'rtasida teshik, mana bir-biriga kiyiladigan Lego. Lego lar bor. Chaq bosgandek do'stlar, xuddi shuni singar ekan, Legolar bor ekan. Gap so'z yo'q jigarlar. Endi bu qoliplarimizga kelsak, mana bu ham zakasga yasalgan. Aha. Bu mana eniga 30 bo'lsa, bu 40 ga yasalgan. Kimdirlar 40 ga beton quyib, menga 40 ga bo'lsin dedi-ku g'ish. O'shanga zakasga yasab qo'yilgan 40 ga mana qasiga 50. Ha, pastga 40 ga 50, 20 bo'ladi. 40 ga 50, 20. 40 ga urilaveradi g'ishlar. Zakasga hali o'zimiz uy quramiz deganlar ko'pchilik bundan zakas beryapti undan. Gap so'z yo'q do'stlarim, bosaverasizlar. Holatlari, ko'rinishlari jigarlar mana sizlarga hozir aytib o'tilgandek. Aka, bu nima dedi? Pinablok biznesi bilan bemalol demoqchi bo'lgan bir 40 yoshgacha 50 yoshgacha shug'ullansa bo'laveradi. Shug'ullansa bo'laveradi. Biznes o'zim qo'limni tekkizmasdan biznes qilaman degan akalar bo'lsa ham, yo'q, yoshini qizig'i yo'q. Masalan, ikkita yoshroq bola bunda har kuni ishlayveradi. Hamma yo'qni, masalan, bir kishi pul tikib qilib bersa ham, odam ishlatgan taqdirda ham, ikkita yoshroq bola kuniga bo'lmadi deganda mana shu qolpimizni 250 ta, 300 ta qo'yaveradi. Gap yo'q. Mana do'stlarim, ko'rib turibsizlar holatlarini, ko'rinishlarini. Xo'p, Xudo xolasa sizdan apparat o'sha komplekt xarid qilib olgan odamlarga
O'zbekistonning qaysi nuqtasidan bo'lishdan qat'i nazar, chiroyli qilib, qanaqa qilib quyish kerak, hamma sir-asrorini o'rgatamiz, o'zimiz olib borib, hamma ustunovkalarni qilib, quyishlarni o'rgatib, egasi rozi bo'ladi, xudo xolasi keyin ketamiz. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Bu hali bu hozirgi yevro qoli deganimiz, bu hali mana sharneri. Bunadan ko'rsataylik mana. Üçte şerner var da açıladıgın tamamı. Bu tamamı bu devalge suyap koyar, bu tamamı açıladı. Bu udobniy roh, salalge kuyuşki emsal alış, giş alış yiyem asar roh. İki tamamı azgın açıladıgın hesabı giyem onu tamamı. Burçaylar öte çötke çıkardı halge. Hop getiş, yanım alışım onu yedi. Mano listeler hakkında malumat belirsizlik. Kanilligi kanaka bunu nömede kesersler, balgarka da kesersler mi, bıçakla kesersler mi? Bu listlarımız üçlü list, rossiyski. Bu fakat lazerde kesiladi. Bunu kolda ya da başka narsada, lazerdan başka narsada. Buna kadar diagonalda hiç kaçtı narsası kesi olmaydı. Fakat lazer. Kompyuterli lazer var, o zaman robotli değil mi? O şey kesi bunu, o şey de kesiyoruz fakat. Yap yok. Dostlarım benim oğlum müracaat kılarsın. Hazır şunda bitti kalıpta ne işte rışık yaptı ki? Bitti kalıbımızda 6'da rışık çıkardı. Bitti kampel ektiğimizde, bana başka kampel ektiğimizde 3'te kalıbı. Kompresör, mikser, pulizator, tumba, latoga, pene generatori. Hozir gelimiz tugab qoldi, penega bitta satildi. Geli bilan bonusiga. Tumba, latoga, geli bonus. Komplekt ichida. Tushunarli. Hurmatli do'stlar, xuddi shu komplektlarni sizlarga ham sotamiz, ham o'rgatib ham qo'yamiz deganlar. Bemalol olib foydalansanglar bo'laveradi. Aka qarang. Pena generator 3ta qolib do'stlar, bitta nima buni? Mishalkami, mikseri, kompressori bor va yana pulizatorlari bor. Pulizatorlari bor. Shu turish qancha endi, aka? Tumba latoga, tumba latoglargacha bor. Geli bonus, u hali hisobga olinmaydi, faqat bonusda ketadi. Bonus qilib beramiz. Mana shu vodiydan tashqariga 1000 dollar dastlabki qilib beryapmiz. Xo'p. Endi chepchi yaqinroq joylarga kelishadigan holat bo'lyapti. Vodiyning ichiga 800 dollarga mana shu yerdan joydan beryapmiz bularni. Gap yo'q. Endi vodiyning ichi yaqinligi uchun 850 dollarga dastlabka qilib beryapmiz. Qarang aka, videoni boshda aytdik-ku, sizlarda 10 ming so'm ekanda. Endi men yo'llarda ko'rib kelyapman aka, yo'lga taxlab tashlash haqiqatdan penablog juda ko'p ekan, taxlab tashlashdi. Masalan, ikkita aka uka bir bo'lib turib, shu qolipdan olib turib, o'zi quyib sotsa bir kunda nechta quysa bo'ladi? Ikkita aka uka. Ikkita aka uka mash qoliplarimizni 300 ta quyaveradi. Boshlanishigacha, boshlanishigacha 200 ta kamida boshlanishiga 200 ta 250 ta quyishaveradi. Borana 200 ta quysin, 200 ta quysa, uni 10 ming so'mdan sotadi, to'g'rimi? 10 ming so'mdan sotadi. 2 million bo'ladimi shunda? 10 ming so'mdan 2 million bo'ladi. 2 million bo'ladi. Endi yebichar abet pavetlarga do'stlar, borana 500 ming, borana 800 mingni chiqarib yuboraylik. Do'stlar, 1 million 200 ming so'm kuniga sof daromad. O'zlar quysalar jigarlar. Agarda abet pabet qilib bollarga quydiradigan bo'lsa qanaqa qoladi aka? Bitta g'ishdan necha pul qoladi? Qarang, bitta g'ishimiz 7000 so'm, 7200 so'mga tayyor bo'ladi. Osha bollar quyishsa, quydirsa. Quydirsa. Quydirsa o'ziga sof foydasi 2,5 ming, 3 ming bo'lmadi deganda qoladi. 3 ming so'm ham deylik. 3 ming so'm qoladi foydasini bitta g'ishdan. Endi hozirgi paytda 3 ming so'm qolyapti, chunki 10 ming so'mdan hali kam sotilgani yo'q. 10 ming so'm sotilyapti. 7 ming so'mga tayyor bo'lsa, 10 ming so'm sotilyapti. Hurmatli vatandoshlar, ko'rib turibsizlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar aytib o'tilgandi. Qarang hozir, O'zbekistondan tashqari Qozog'istonmi, Tojikistonmi, Qirg'izistonli makalarimiz bo'lsa, ularga ham xudo xolasa dastavkalari bor, amaga kelishilgan holatda. O'zbekistonni aytgan granitsasigacha, ana hali O'zbekistonni granitsasidan o'tkizdirib, hali neytralga deydi-ku, o'sha yergacha olib borib beramiz. Ya'ni o'zlari kelib tursa, ana shu neytralga ko'rishib, pulini ashi deb berishaveradi. Nima aytishgan bo'lsa o'zlari ko'rib oladi. Keyin olib borib olib ketishaveradi. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Aytilgandek, narlarini xudo xolosa Mahmudjon ukam skidkalar qilib beradi. Penablok nimaligini bildinglar, tarkibini bildinglar do'stlar. Xuddi shu apparatlar orqali bemalol O'zbekistonda ham biznes qilsa bo'laveradi. Shuning uchun albatta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Do'stlarga jo'natib qo'yar. G'ayrat aka, xudo xolosa Mahmudjon kanalidanman desak-a, chotki qilib skidkalarni qilib beramiz. Aksiya bo'ladi. Gap yo'q, aksiyalarni qilib beramiz. Bo'lamo, o'sha turib oxiriga gapirib qo'ying endi obunachilarga. Hurmatli do'stlarim, bitta narsa bor-da. Hamma narsaning ilojisi bor, do'stlar. O'limdan boshqa deydi-ku, xuddi o'limdan boshqa hamma narsani imkon qilsa bo'ladi. Bitta gapni aytaman. Agarda ushbu apparatlarni olib turib biznes qilib foydasi bo'lmaganda, akalar,
bu apparatlar hozir sotilmayotgan bo'lar. To'g'rimi aka? To'g'ri. Na to'g'ri bo'lsa ayting. To'g'ri, to'g'ri. Ras buni orqasidan pul qilib bo'lmaydi. Unaqa bunaqada kommentariy yozgan negativ akalarim. To'g'ri, sizlarning ham ishlar shu negativ qilib mazaq qilasizlar. Prosta demoqchi bo'lganim, buni olgandan keyin jiganlar harakat qilish kerak, bosish kerak. Mahallingizda do'stlar 10 ta pina blokchi bo'lmaydimi? Agar sizning ishingiz sifatli bo'lib, rejis chotki urganda tang tang deb tursa, kelib sizningkini olib ketadi. Kerak bo'lsa qimmatiga do'stlar, 10 ming boshqa joydan olayotgan bo'lsa, siz 10 200 dan ham ishingizni chotki qilib qo'ysangiz, olib ketadi. Bu boshdan o'tgan, ko'rganmiz, ko'p boryapmiz, bilyapmiz do'stlar, shuni singari. Demoqchi bo'lganim, bemalol harakat qilsanglar bo'ladi. G'ayrat aka o'zlari chotki qilib sizlarga sir-asrorlarni hammasini o'rgatib qo'yadi. Nima qilish kerak, nima qilish kerak, o'zasi sir-asrorlar ham yo'q do'stlar. Chunki ikkita odam bemalol buni qilib tashlasa bo'ladi. Yosh bolalar maktab o'quvchilariga 10-15 ta maktab o'quvchisini shunday ish bilan ta'minlatib, aklarimiz biznes qilyapti. O'zimizda ham do'stlar, Andijon viloyatida ham ta'minlatib, qarsillatib sotib yotib turibdi. Bu bo'ladigan biznes, asosiysi tajribadan o'tgan biznes, yurib turgan biznes bu. Balaga kuyib qolsam-chi, unaqa degan narsa yo'q do'stlar. Odamlar qilib yotibdi, znach sizlar ham bemalol qilsalar bo'ladi. Mana gapimizning isboti, G'ayrat aka, hozir bu qoliblar qayerga ketyapti aka? Nukusga ketyapti dedimmi? Xudo xohlasa, ikki yerga ketyapti bular, ikki komplekt ketyapti. Ular bittasi Qoraqalpoqqa, bittasi Toshkentga tushadi. Bittasi Toshkentga, bittasi Qoraqalpoqqa. Bu yerda adashmasam 9 ta komplekt ketyapti. 9 ta olishgan, bittasi 5 ta qolib so'ragan, bittasi 4 talik so'ragan. 9 tasini mana shu bitta mashinaga yuklayapmiz, mana Xudo xohlasa olib borib o'rnatib, sunukchilarni qilamiz. Do'stlar, mana tayyor ketayotgan mashina hech qanaqa uyushtirilmagan, ssenariy qilinmagan, shoprakani o'zlari ham mashina yetib turganlar. Shuning uchun bemalol ruxsat 9 ta qolib ketyapti jigarlar. Ana nomer ham yasi cho, nomeringiz ko'rsatsam, ha bu mesim shopraki. Ko'rsatmay qo'yaring, nimaga? Shtraf yo'mish qilib. Xullas do'stlar, mana shopraki o'zlari chotki qilib mana tepalari yopiq holatda mashina, xuddi shunaqa mashinalarda, balki Labo'da, balki boshqa mashinada yetkazib beramiz, muammosi yo'q. Xudo xolasa bu ishdichi o'rtoqlar. To'g'ri, oson ishda o'zi yo'q. Hamma narsaning qiyinchiligi bor. Zato sir-asrorni o'rgan bo'lgandan keyin, bunday o'tirasa mana bunaqangi qimmat divanlarda faqat pulni sanab, qarsillatib o'tiraverasiz. Do'stlar, menimcha tushunarli bo'ldi videomiz. Xudo xolasa, yosh tanlamaydi o'rtoqlar. Ayol kishilar olib turibdi-chi, ikkita erkak edi, uchta erkak edi, qilib qo'ysangiz ham bo'laveradi, muammo emas do'stlar. Yosh tanlamaydi, og'ir ish yo'q do'stlar. Kundan kunga zamon rivojlanyapti do'stlar. Hurmatli prezidentimiz sharoitlarni yaratib beryapti, foydalanish qoldi xolos do'stlar. Qildiyapti tadbirkorligini, qildiyapti, ana kreditlarni beraman deyapti. Qildiyapti, manza qildiyapti. Tadbirkorga qarshi chiqqanki, qaysi hukumatni birorta ishchisi bo'lsa, u men uchun ishchi emas deyapti. Intervyularda ko'ryapsiz menga? Xuddi shuni singari. Xudo xolasa videomiz foydali bo'ldi do'stlar. Yana ham biz motivatsiya olishimiz uchun yana boshqa yangilik, boshqa biznes pul keltiradigan, O'zbekiston sharoitida ham pul topsa bo'ladigan bizneslar chiqarish uchun sizlardan har doimdek iltimos qilaman, albatta like bosib qo'yinglar. Like bosish tekin absolyutno, hech qanaqa pul kelmaydi do'stlar. Bizga ham pul kelmaydi, sizlarga ham nima emas do'stlar. Like bosish tekin. Bu likeimiz biznes qo'lida tayyor pul bo'lib turib, o'ylanib yurgan akalarga yetib borish uchun rekomendatsiyaga chiqarib beradi. Qancha like ko'p bo'lsa, shuncha albatta like bosib qo'yinglar do'stlar. Niyatni zo'r qilaylik, o'zlaringiz harakat qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. G'ayrat aka, rahmat sizga ham aka katta. Xudo xolasa chiroyli qilib berasiz. Xudo xolasa. Aksiya naq bo'ladi dedim, Xudo xolasa.